Samarqand viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan yong'in xavfsizligini ta'minlash bo'yicha dolzarb 30 kun mavzusida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. 10-iyuldan 10-avgustga qadar yong'in xavfsizligini ta'minlash bo'yicha dolzarb 30 kunlik e'lon qilindi. Anjumanda yig'ilgan jurnalist va blogerlarga sohada olib borilayotgan islohotlar va kelgusi rejalar haqida ma'lumotlar berildi. Ularni yong'indan qayd etilgani yo'q va biz o'ylaymizki, 2-3-5 kunlikda mana shu sizlar bilan hamkorlikda va o'sha Vazirlar Mahkamasining farmoyishida belgilangan tashkilotlar hamkorligida biz chora-tadbirlarni amalga oshiramiz tinimsiz. Olgan ma'lumotlarimizga qaraganda, davlat yong'in nazorati mansabdor shaxslari tomonidan dolzarb 30 kun profilaktik ogohlantiruv tadbirlarining dastlabki 15 kunida 418 ta ko'p qavatli uylarning 7112 xonadonlari, 15076 ta hovli uylari va 42 ta dala hovlilar tekshirib chiqilgan bo'lsa, ushbu tekshiruvlar davomida 10282 ta kamchiliklar aniqlanib, ularning 9484-tasi bartaraf etilishga erishilgan. Viloyatda joylashgan o'sha 58 ta bozorlar, buni ichida o'sha dehqon qurilish yoki buyum bozorlari, bularda ham yana takroriy ikkilamchi o'quv mashg'ulotlari, tungi tekshiruvlar hamda o'sha profilakt targ'ibot tadbirlarini aniq qilib rejalashtirib olganmiz. O'ylaymizki, mana shu 2-15 kunligimizda ham aynan o'sha farmoyishda, ya'ni 418 sonli Vazirlar Mahkamasining farmoyishida belgilab berilgan 4 ta yo'nalish. Bu birinchi yo'nalish aynan toifalangan, o'ta muhim iqtisodiyot ahamiyatiga ega bo'lgan obyektlarda yong'inlarni oldini olish, o'rmon xo'jaligi fondini yong'inlardan himoya qilish, oldimizda turgan mana erta 1-avgustdan boshlab o'sha oliy ta'lim muassasalariga abituriyentlarni test sinovlari o'tkaziladigan obyektlarimiz bor. Mana Samarqand viloyatida 7 ta obyektimiz bor. Mana shu 7 ta obyektni bu yerda o'sha minglab kuniga abituriyentlar o'sha test imtihonlarini topshirishadi. Albatta, bu obyektlarning xavfsizligi ham bizning e'tiborimizdan chetda qolish kerak emas. Bundan tashqari, oylik davomida xizmat muddatini o'tab bo'lgan yoki nosoz, yong'in xavfsizligini ta'minlash va yong'in o'chirish texnika vositalaridan 18 tasini yangilashga erishildi.